Bag'dodning vayron qilinishi davom etdi. Mo'g'ullar Bag'dodning katta kutubxonasi va Baytul Hikmani yo'q qilib bo'lgandan so'ng, boshqa bino va inshootlarni islom tarixiga oid va chiroyli ko'ringan va qandaydir bir ahamiyatga ega bo'lgan binolarni buzishga o'tdilar. Mazkur bino va inshootlarning ko'pi vayron qilib tashlandi. O't qo'yildi. Tunab ketishi mumkin bo'lgan barcha narsa tunaldi. Olib ketishga imkon bo'lmagan narsalar esa vayron qilindi. Poytaxt ko'chalarini chirigan jasadlar bosib ketdi. Ko'chalar tom ma'noda qizil qon rangga bo'yaldi. Buyuk shahar mudroqqa cho'mdi. Ovozlar tingandi. Illo mo'g'ullarning fahshona va surbetlarcha qayqiriqlari-yu, hamma narsalardan judo bo'lgan hamda shafqatsiz zo'rlanayotgan musulmon ayollarning yig'i ovozlari tinmagan edi. Ular och qolgan lochinlarning tinch kabutarlarga tashlangani yoki quturgan bo'rilarning qo'ylarga tashlangani kabi shaharga tashlandilar. Ulardan hamma dahshatga tushardi. Boyliklar ayovsiz talandi. Parda ortidan chiqmaydigan, o'zlarini nomahramlarga ko'rsatishni or biladigan mastura, musulmon qizlar sochlaridan tortib ko'chalarga olib chiqildi va mo'g'ul askarlariga berilar edi. Ana shu tarzda bosqinchilar aholini yo'q qilishdi. Huvlab qolgan Bag'dod vayronagarchilik ichida yotardi. Ba'zi tarixchilarning hisoblashicha, mo'g'ullar Mesopotamiyadagi 1000 yillardan beri ishlab turgan irrigatsion tizimni ham yo'q qilganligini aytadi. Bu tizimlar bosqinchilikdan keyin qayta tiklanmagan.